Barcha-barchaga Chorva olami obunachilari hamda ona bola sigir ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun bugunga bitta ona bola sigirimiz bor sotuvda akalar. Hafta kuniga juma, hammalaringga avvalambor juma ayyomi muborak bo'lsin. 2026-yil 27-mart sanasidamiz. Akalar, puli arzonroq, zo'ridan istayotganlar bormi? Shved bo'lsin, puli arzonroq bo'lsin deyotganlarga. Mana akalar. Bolasi novvoz, akalar, bolasi novvozcha mana. Ko'rishlaring mumkin, 6 kunlik bo'ldi bolasi. Xo'p, aka ukalar, yeb ichishiga, tana joni sog'ligiga garantiyasini beramiz. Havodan yuqadigan kasalliklariga garantiyasi yo'q. Unday kasalliklar ancha tugadi, ko'tarildi. Xudo xolasa, hech kim molim yashim bo'ldi demayapti, iloyim demasin ham. Endi har ehtimolga qarshi aytib qo'yapmiz. Xo'p, akalar, sizlarni ko'p kuttirmagan holatda molimizni ma'lumotini berishlikni boshlayveramiz. Доставка siga o'ylanmaysizlar, vodiy bo'ylab доставка si бесплатно, aka ukalar. Mana akalar. Xo'p, aka ukalar, bo'yi 1.15, birinchi bolasi. Mana novvoz, birinchi bolasi mana. Oq quloq, oq tumshuq shveddan mana akalar. Hali o'sadigan narsa. Bo'yi 1.15. Mana bola. Sog'lom holatda akalar. Yuvoshliklari juda yuvosh. Mana. Joning sog' bo'lsin. Tutaylarni qaranglar mana. To'talasi ham ishlaydi. Mana. Mana akalar. To'talasi ham ishlaydi. 4-5 litr suti bor akalar. 4-5 litr sut xotirjam beraveradi. Asosan biz bolaga emizyapmiz. Mana 6 kunlik buzak. Xo'p, akalar, narxiga 25 million kami xayri bor ozgina. Доставка siga o'ylanmaysizlar, vodiy bo'ylab бесплатно. Kimga yoqsa 95 li 059 33 36 ga telefon qilaverasizlar. Mana akalar. Telefon qilaverasizlar, behijolat narxini kelishtirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Yeb ichishi, yurish turishi o'ta zo'r.